Assalomu alaykum hammaga. Mana bunaqangi stolli фритюрница larimiz ham bor. Mana stolli фритюрница, mana. Mana bu yog'i qattiq. Mana фритюрница. Mana bular olinadi. Bular olinadi mana. Qo'yamiz. Buni qo'yamiz. Qo'ydik. Mana shu фритюрница larimizdan ham bor. Mana. Stoli 70 ga 70 ga 90. Mana atroflari yopilgan. Buni taglari, tagi patnislari, hamma narsasi joyida. Mana shunaqa variantlar ham bor.